Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana biz 96 mumtoz faylasuf degan kitobni o'qib ko'rsatib beramiz. Bu yerda faylasuflar haqida so'z ketadi. Mana so'z boshidan keyin mana birinchi bo'lib Sulaymon alayhissalom haqida so'z ketyapti. Bunda mana birinchi bo'lib taxminan eramizdan 960-935 yillar oldin hukmronlik qilgan deyapti. Ya'ni bizni mana hozir 2000-yillardan o'tayotgan bo'lsa, mana 2025-yillardan oldin birinchi yillardan oldin 1000 yil oldin deyapti. Hozir unga qo'shamiz. 935 qo'shadigan bo'lsak, mana 2025 ga mana 3000 yillardan oldingi bo'layotgan voqealar ekan mana. Shu paytlarda tug'ilgan, hukmronlik qilgan Sulaymon alayhissalom haqida aytyapti. U payg'ambarlarimizdan bittasi. Mana Hazrati Davudning o'g'li Udeya va Isroil davlatiga hukmronlik qilgan. Quddus shahrida Yahva ibodatxonasini qurdirgan. Zamondoshlari Sulaymonning donoligidan zavqlanishgan. U o'zining o'tkir aqli va g'ayriodatiy fikrlash tarzi bilan shuhrat qozongan inson ekan mana. Rivoyat qilishlaricha, Hazrat Sulaymonning bu dunyodagi hamma narsa o'tkinchi degan so'zlar o'yib yozilgan o'zigi bo'lgan. Sulaymon hayotining qayg'uli onlarida uzukdagi ana shu hikmatli bitkini o'qib taskin topgan. Bir kuni uning boshiga shunday baxtsizlik tushadiki, uzukdagi so'zlar dardiga malham bo'la olmaydi. Sulaymon g'azab bilan uzukni yechib otib yuboradi va dumalab borayotgan uzukning ichki tomonida ham allaqanday bitik borligini nogahon ko'zi tushadi. O'rnidan turib uzukni qo'liga oladi-da, bitkini o'qiydi. Uzukning ichki tomonida bu ham o'tib ketadi degan yozuvlar bor edi. Sulaymon achchiq kulimsirab uzukni barmog'iga taqadi va umuman umrining oxirigacha uni yechmaydi. Mana endi uni bitiklaridan avlodlar kelib ketaveradilar. Yer esa abadiy qolaveradi degan bitiklardan bor ekan. Yana donolik bitiklaridan. Yana donolik ortganda qayg'u ortadi. Bilimning ko'payishi esa g'amlikni ko'paytiradi. G'amginlikni ko'paytirar ekan. Yana buni ba'zan kulganda ham yuraklar zirqiraydi. Quvonch esa qayg'u bilan yakun topadi. Yana quvonch qayg'u bilan yakun topadi degan endi ko'p narsa haligi farzand tug'ilganda quvonsa, o'tganda qayg'u topadi degan ma'noda. Endi shunaqa ma'no ko'p ma'nolarda. Keyingisi mana men dovyuraklikdan ko'ra donishmandlik afzal degan o'yda edim. Ammo kambag'alning donoligidan nafratlanishar va uning so'zlarini tinglamas ekanlar. Keyingisi mana ertangi kun bilan maqtanma, chunki u nimalarni taqdim etishni bilmaysan. Endi haqiqatlar shunday. Keyingisi aqlli odam kulfatni oldindan ko'radi va o'zini panaga oladi. Tajribasizlar esa olg'a yurib jazolanadilar. Endi bu ham haligi farosatga bog'ligi haqida aytyapti. Keyingisi shunday yo'llar borki, ular insonga to'g'ri ko'rinadi. Ammo bunday yo'llarning nihoyasi o'lim. Endi haligi shayton haligi chiroyli ko'rsatib aldab qo'yadigan yo'llar haqida aytyapti ekan.